Kia Sportage mashinasini ichida yosh bola qolib ketibdi. O'sha bolajonni hech qanaqa qo'rqitmasdan olib chiqishlik uchun harakatdamiz. 3 minutlik yo'limiz qolibdi. Hop, aka, 2 minut ko'rsatyapti. Давай, давай, давай. Hop. Bo'ldi. Hop, bo'ladi, aka. Ha, ikkinchisini. Ikkinchi подушка, sim, bizani sim. Sim mana. Sal kalta. Anini bering. Можно вот. Bu aynan ochib beramiz sahifasini yuritadigan ukamiz uchun aniq tiniq nuqta bo'ldi. Bundan buyog'iga mabodo yosh bola yopilib qolsa, hech qanaqa xavf olmasdan ochib berishimiz kerak. Bolani ani yoshligini ko'rib borib, yuraklarim o'ynab qoldi, borib hayajonda gapiryapman. Bunaqa paytlarda umuman pul qiziq emas. 100%. Salomat bo'linglar, xizmat bo'lsa aloqadamiz.